2 800 000 so'm. Bunisi 2 400 000 so'm. Chesterni kattalari 3 400 000 so'mdan, aka, sizni obunachilaringizga. Hightech kattalari 3 500 000 so'mdan mebel обзор obunachilariga deyapti. Do'stlar, yumshoq mebelni arzon birinchi qo'l joyini topib olganman. Andijon viloyati, Andijon tumani, Nayman mahallasidan Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, hammasida ichi terak, prujinalari pampers, мочалка lari 19 emas, 22 ketyapti. Xo'p, do'stlar, bu narxlarni ichida Andijonga доставка qilib beraman, aka, boshqa viloyatlarga iloji boricha arzonroq shopir topib beraman deyapti. Hamma mebellarimizda stolidan tashqari aytilyapti mebelni o'zi. Aka, shu stol 600 ming so'mlik stol, eng arzoni 350 mingdan boshlab 1 million, 1,5 milliongacha har xil stollar bor. Xohlasa, mebelga stolini ham qo'shib jo'natib yuboraman deyapti. Do'stlar, bu 2 million 800 ming so'mga Panda degan model ekan. Bu kattasi deganda 430 ga 230 bo'ladi. Bu yerda ham trist kattasi bor ekan, 3 million 200 ming so'm aka deyapti. 430 ga 230, hammasida to'rttadan tumbalari, uchtadan tumbalari qo'shib beriladi. Mana bu yerda Xorazmga ketayotgan yuklari ham bor ekan mana. Do'stlar, bunaqa hayteklari ham bor ekan, 2 million 600 ming so'mdan xohlagan rangini tanlab oladi. Mana MDFligi ham 2 million 600 ming deyapti. Mana do'stlar, ishonmaganlarga bitta korpusini qo'yib qo'yibdi. Yog'och terak, mana qatori ko'p ekanligini ko'rib qo'yinglar. Mashina ustiga prujina qo'yasizlar aka. Shunaqa aka. Xullas do'stlar, batafsil mana xohlasanglar kelib olinglar. Lokatsiya tashlab beradi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Ulug'bek aka, Avazbek aka javob berishadi. Xudo xohlasa, mehnatimizga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.